Xudo xohlasa, egizaklar uchun доставка miz, подписчик lar. Bu доставка miz Xiva shahridan bo'ladi. Egizaklar oldilar. Hammamizga egizak nasib etsin, bizlar ham nasib etsin deganlar bir-bir like bosib qo'yinglar. Asa ketdik, tushuntiraman. Bu доставка mizni narxi, общий narxi 11 million edi, 8,5 million so'm aytib berdik. 8,5 million so'm ichida Kiber elektron belanchakimiz uzunligi eng uzunidan bo'ladi. Motorlar ham eng kuchlisi. Bolalarni solsangizlar 1,5 yoshgacha bo'lgan bolalarni zaqirlatib tarqatadi. Shezlongimiz, Bluetooth shezlongimiz, tenda balonlari bor, muzikalari bor. Buni ham 15 kilocha bo'lgan bolalarni ko'taradi. Mittivoy shkafimiz, mittivoy shkafimiz ham bilasizlar. Hamma joydan topmaysizlar, lekin kelsangizlar bizada bor. Сидушка larimiz, dim zo'r narsa, yumshoqqina taka qo'yib bermaysizlar, bolani o'tirib qo'yasizlar, ajratib o'tiradi. Так, стульчик imizni oddiydan sotib turadik. Bu safar zo'ridan berdik keling. Bu стульчик imiz ham электронный, ham qo'lda chayqasa bo'ladi. Ham качеля bo'ladi, ham стульчик. Koka kaslar ham bolani bosasizlar, o'zi sarinjak bo'lib chayqaladi. Uchli bir daxili yana bu. Так, vanna набор imiz, vanna набор imiz ham zo'ri. Kir mashin, ichida lagan кружка chalak, hamma narsasi ichida komplekt bo'ladi. Beshiklarimiz ham Xiva beshik taxlab berganmiz. Keyini ko'rpachalari, ichini ikki qator duvak, sumak, per, hamma narsasi komplekt. Buni ham egizaklar uchun bir qilib berganmiz. Endi milliy kerak desangizlar, telefon nomer qo'yaman, shu yerga telefon etsangizlar, manzilimizni tushuntiramiz. Hamma vaqtdagi aksiyalarimiz bo'lib turibdi. Доставка si bor, bonuslari bo'ladi, подарка lar ham ichida. Доставка si обязательный, Urganch shahri, Xorazm, To'rtko'l, Beruniy hamma joyi бесплатный bo'ladi. Telefon etinglar, sizlar ham do'konda kutamiz, xudo xohlasa. Rahmat.